Na, eng qalgan. Oo, молодец. Va qarang, obunachilar, bacaramizni uyine yana bir ham pul bu. Buni ushatib, ajoyib taxlab taxlab, ha? Her bir tiyindi. Hisob, ha, tiyindan bormi buni? Ava. Tiyindan minglab. Молодец, ina. Ey, ko'pchilik aytadi, pullarni deydi, ishlatib berib, natib berib bilmasinlar deydi. Yo'q, minatib berib, siz ham, men ham endi o'limiz, to'g'rimi? Bir ma'lumotini tushuntirib beraq endi. Hammaga assalomu alaykum. Biz hozir Baycanam yana geldik. Baycanam yana ben nechanchi yil keldim shu? 2023'te. 2023'te bu biladi ekan, aynan. Haqiqat. Baycanam lekin haqiqatdan aytadigan bo'lsam, bu vaqt rasm yaxshi edilar. Ava. Ovozi sal bir mazalari qochgan. Aytib o'tding o'zing. Ava. Tushunarli. Endi shu Baycanam yana xudo xohlasa geldik. Bugun endi necha so'm bo'ldi yo'ldosh va общий? Taxminda 77 milliondan o'tdi. 77 milliondan. 80 milliondan ko'ramiz. Bir yeta 80 millionda. Bir tane yana bugun ham yana bir inson 100 dollar berib bergan ekan. Bir akamiz 10 ming mana o'zim qo'li bilan bana berib berdi. Buna keldik. Bu yerdagi pullar bilan общий ham kartadan bor. Kartadan ham 1,5 million. Shunda zinash 77 milliondan o'tdi endi. Ava. Biza onu chatamiz 80 million deymiz. Xudo xohlasa 80 80 million. Hozir Baycanamdan so'radim. Keyingi safar kelganda necha so'm, necha million bo'ldi da kelali desam 100 million dedingizmi? Xudo xohlasa. Bu xalqimiz qo'llab-quvvatlaydi. Bizları Husniddin vlog, Otash vlog Instagram saytlarına ulanadi bu. Xudo xohlasa bemalol ko'rib borsangiz bo'ladi. И shu balag'ina bor-ku. Sizlarni yuborgan har bir ehsoningizni shuni ichiga joylab qo'yadi. Nasib etsa birgalikda borib, uy alg'oqtinda shu arzanasi turib, xudo xohlasa hisob kitob aytamiz, ha? Endi meni bir quvongan yerim bo'ldi. Hozir 1 million so'm kartada deb turadi-ku. Evet. Shundan keyin yana sразу sevindi-da, ag'a yana 500 ming so'm tashlabdi birov dedi-ku. Bir inson tashlab Lekin haqiqat shu o'rinda bir sevindim. Xudo xohlasa sizlar ham 1000 so'mdir, kimdir 10 ming so'mdir yordam qiladigan bo'lsa, shu karta nomerlarini tashlanglar qo'ldan kelgancha. Endi shu xalqdan yordam so'raymiz iloji boricha. 5 ming so'mdan deb ko'pman. 5 ming so'mdan. 5 ming so'mdan o'zi Mehribon Davlatovayna kelin biyim shu yerda o'tiribdilar. Mehribon Davlatova shu kelin biyimizni nomidan ochilgan karta, kartalar ham o'zlaringda, приложения lar ham o'zlaringda. To'g'rimi? Menda bormi? Menda yo'q-ku. Bu bola gunda telefondan bitimlarni aytib turadi. Og'a, Biror falon falon so'm so'm bo'ldi tushdi, deb beradi. piston so'm tushdi, hammasini aytib turadi. Bemalol ishonchli tashlasalar bo'ladi. Qo'llarni olib kelib beraman desalar, biza Toprakqal'a tumanindamiz, Durujbadan 02 ning arkasida. Xudo xohlasa bu proyekt biza bulara iloji Oh. boricha joy olib berjakmiz. Mana qara. Har bir bankomatdan chiqarib kelganlaring bular, ha? Ha, уже yozib qo'yibdi. Har birlarini yozib, ajoyib aytib qo'yibdi ekanlar. Azizlar, bemalol yordamda do'xtanmiz, xudo xohlasa.